уроки, о которых здесь много говорили, должны извлечь, простите за это, и прежде всего Узбекистан. Если эти уроки не будут извлечены по нашей информации, а это уже вы видите там на месте, их взгляды в том числе брошены и на Узбекистан. Kuni kecha ba'zi davlat rahbarlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Qozog'istondagi bo'lib o'tgan voqealarga saboq chiqarishi lozimligi haqida asossiz bayonot bildirdi. Biz mintaqadagi vaziyatni, xavfsizlikka bo'lgan barcha xavf-xatarlarni diqqat bilan kuzatib boryapmiz. Har qanday tahdidga nisbatan munosib javob qaytarish va zarba berish uchun yetarli kuch va salohiyatga ega biz. So'nggi kunlarda biz uchun yaqin qo'shni va qardosh bo'lgan Qozog'iston Respublikasida sodir bo'lgan voqealar hammamizni jiddiy tashvishga soldi. Biz ming yillar davomida qozoq xalqi bilan yaqin qo'shni bo'lib, birgalikda yonma-yon yashab kelganmiz. Bizni umumiy tarix, urf-odat va madaniyat bog'lab turadi. Kelajagimiz ham o'zaro chambarchas bog'liqdir. Shu kunlarda men Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart Tokayev bilan bir necha bor telefon orqali muloqot qilib, mana shu O'zbekiston xalqi nomidan butun Qozog'iston eli va prezidentiga barqarorlik hamda farovonlikni ta'minlash borasidagi barcha sa'y-harakatlarini qat'iy qo'llab-quvvatlashimizni bildirdim. Fursatdan foydalanib ushbu voqealarda qurbon bo'lganlarning oila a'zolari va barcha yaqinlariga yana bir bor chuqur ta'ziya va hamdardlik izhor qilaman. Jabrlangan insonlar ham tez orada sog'ayib ketishiga tilakdoshman. Yaratganga shukrki, qo'shni mamlakatdagi vaziyat asta-sekin o'z iziga tushib bormoqda. Davlat tuzumlari va ijtimoiy muassasalar o'z faoliyatini qayta tiklamoqda. Odamlar osoyishta hayotga qaytmoqda. O'z o'tmishida ko'plab murakkab sinovlarni boshdan kechirgan donishmand qozoq xalqi bu og'ir kunlarni ham tez orada mardona yengib o'tishiga hamda yanada yakdil va hamjihat bo'lishiga ishonaman.